Konditsionerlar ishlaydimi, o'g'lim? Ma'musini yondirib qo'ying. Yo'q, yoqmaydi. Narisini yoqing. Narisini. Bo'ldi yapıldı. Hurmatli o'rtoqlar, himoya majlisimiz boshlaymiz. Assalomu alaykum, hurmatli kengash a'zolari. O'zbekiston Respublikasi Oliy attestatsiya komissiyasi riyosatining 2026-yil 18-maddagi 183/3 sonli qaroriga ko'ra DSK 03/2025-27-12/41 raqamli ilmiy kengash asosidagi bir martalik ilmiy kengash tarkibi 16 kishi etib tasdiqlangan. Bugungi kengash majlisida ulardan 16 nafari ishtirok etmoqda. Faol himoya qilinayotgan dissertatsiya bo'yicha 16 nafar fan doktori ishtirok etmoqda dedik. Kvorum yetarli. O'sha yo'nalishda kengash majlisining ochilishi haqida qanday takliflar bor? Ochilsin deganda ovoz berish. Rahmat. Kun tartibida Alisher Navoiy nomidagi Toshkent davlat o'zbek tili va adabiyoti universiteti tadqiqotchisi Abdullayeva Mohidilxon Dilshodbek qizining ta'lim va tarbiya nazariyasi metodikasi adabiyoti ixtisosligi bo'yicha bolalar adabiyotini o'qitishda multimedia vositalaridan foydalanishni takomillashtirish mavzusidagi pedagogika fanlari bo'yicha falsafa dissertatsiyasi himoyasi. Dissertatsiya mana shu o'zimizni universitetda bajarilgan ilmiy rahbar pedagogika fanlari doktor professor Jo'rayeva rasman panetlar O'ranish pedagogika fanlari doktor professor Yusufboyeva Nazokat Ermatjonova pedagogika fanlari bo'yicha falsafa doktorasi vazifasini bajarish yetakchi tashkilot Samarqand davlat universitetiga talabgorning ilmiy kengashga topshirgan hujjatlari bo'yicha axborot berish so'z pedagogika fanlari doktor professor Assalomu alaykum, hurmatli kengash a'zolari, rais, mehmonlar. Abdullayeva Mohidilxon Dilshodbek qizi 1998-yil 20-aprelda Andijon viloyati Buloqboshi tumanida tug'ilgan, millati o'zbek. 2016-2020-yillar Alisher Navoiy nomidagi Toshkent davlat o'zbek tili va adabiyoti universiteti o'zbek tili va adabiyot ta'lim yo'nalishida bakalavr. 2020-2022-yillar Alisher Navoiy nomidagi Toshkent davlat o'zbek tili va adabiyot universiteti o'zbek tili va adabiyoti taxassusligi bo'yicha magistraturani tamomlagan. 2018-yildan mehnat faoliyatini G'uncha Respublika bolalar jurnalida muxbir sifatida boshlagan. 2020-yilda Kunuz internet nashri musahhihi. 2025-yildan Abdulla Avvaliy nomidagi Peterburg Milliy mahorat universiteti katta o'qituvchisi vazifasida ishlab kelmoqda. 2020-2025-yillar Alisher Navoiy nomidagi Toshkent davlat o'zbek tili va adabiyoti universiteti tayanch doktoranti bo'lgan. Abdullayeva Mohidilxon Dilshodbek qizining yig'ma Oliy attestatsiya komissiyasi tomonidan talab etilgan barcha hujjatlar mavjud va ular belgilangan talablarga javob beradi. Abdullayeva Mohidilxon Dilshodbek qizining pedagogika fanlari bo'yicha falsafa doktori dissertatsiyasi Alisher Navoiy nomidagi Toshkent davlat o'zbek tili va adabiyoti universitetida bajarilgan. Dissertatsiya mavzusi Alisher Navoiy nomidagi Toshkent davlat o'zbek tili va adabiyoti universiteti ilmiy texnikaviy kengash ishida bolalar adabiyotini o'qitishda multimedia vositalaridan foydalanishni takomillashtirish mavzusi tasdiqlangan. Mavzu
2023 yil sonida e'lon qilingan shu nom bilan. Abdullayev Vohidul Xonning dissertatsiyasi Alisher Navoiy nomidagi Toshkent davlat o'zbek tili va adabiyot universiteti o'zbek tili va adabiyot ta'limi kafedrasining yig'ilishida muhokama qilinib, ilmiy seminarga tavsiya etilgan. 2025-26 davrda Alisher Navoiy nomidagi Toshkent davlat o'zbek tili va adabiyot universitetidagi Doctor of Science yo'nalish taqsim 30/12/2019 raqamli ilmiy kengash qoshidagi 1 martalik 13/00/02 ta'lim va tarbiyot nazariyasi va metodikasi o'zbek adabiyoti ixtisosligi bo'yicha ilmiy seminar majlisida muhokama qilingan. Ilmiy seminar xulosasida Alisher Navoiy nomidagi Toshkent davlat o'zbek tili va adabiyot universiteti huzuridagi ilmiy darajalarni berish ilmiy kengash asosidagi 1 martalik ilmiy kengashdan dissertatsiyani himoyaga qabul qilib olish so'ralgan. Abdullayev Mohidilxon Dilshodbek qizining dissertatsiyasi 2026-23 yanvarda Alisher Navoiy nomidagi Toshkent davlat o'zbek tili va adabiyot universitetidagi ilmiy darajalar berish ilmiy kengash asosidagi 1 martalik ilmiy kengashda himoyaga qabul qilib olingan yetakchi tashkilot va rasmiy apparatlar tayinlangan. Rasmiy apparatlar Abduvalid Ergash Duronovich, pedagog fanlar doktor professor Yusufjonova Nazarlar Nig'matjonova, pedagog fanlar bo'yicha falsafa doktori, dotsent vazifasini bajarish. Yetakchi tashkilot Samarqand davlat universiteti. Ushbu majlis bayonnomasiga asosan Oliy attestatsiya komissiyasi veb-saytiga Abdullayev Mohidilxon Dilshodbek qizining pedagog fanlar bo'yicha falsafa doktor PhD dissertatsiyasi matnini e'lon kiritish uchun zarur hujjatlar yuborilgan. Va 2026-13 mayda e'lon chiqqandan so'ng Alisher Navoiy nomidagi Toshkent davlat o'zbek tili va adabiyot universitetidagi ilmiy darajalar va ilmiy kengash asosidagi 1 martalik ilmiy kengash tomonidan avtoritar nashr etishga ruxsat berilgan. Abdullayev Mohidilxon Dilshodbek qizining dissertatsiyasi hamda ish yuzasidan yozilgan avtorizalar 2026-18 mayda Alisher Navoiy nomidagi Toshkent davlat o'zbek tili va adabiyot universiteti axborot resurs markazida topshirildi. 21 mayda O'zbekiston Milliy axborot agentligi veb-saytida dissertatsiya matnlari e'lon berilgan. 19 may kuni avtoritar Ziyonet veb-saytida joylashtirilgan. Tadqiqot natijalaridan bolalar adabiyot o'z elektron platforma uning mobil ilovasini yaratish nomli o'zbek adabiyotining ko'p tilli o'zbek, rus, ingliz tillarida elektron platformada yarash mavzusidagi amaliy loyihada hamda koreografiya san'ati orqali imkoniyati cheklangan bolalarning jamiyatdagi faolligini oshirishga qaratilgan multimedia mahsulotini yaratish loyihasida foydalanilgan. Dissertatsiya mavzusi bo'yicha jami 11 ta ilmiy ish chop etilgan, jumladan doktorlik dissertatsiyalar asosiy nashrlar chop etish tavsiya etilgan ilmiy nashr 5 ta maqola, shularda 3 tasi respublika, 2 tasi xorijiy jurnallarda. Tushunarli. ilmiy kotib axborotini ma'lumot sifatida qabul qilinsin degan bir O'zbekiston so'z dissertatsiya. Marhamat. Kengash a'zolari hamda muhtaram ustozlar, e'tiboringizga taqdim qilinayotgan dissertatsiyamiz bolalar adabiyotini o'qitishda multimedia vositalaridan foydalanishni takomillashtirishda nomlanadi. Dissertatsiyamiz kirish, 3 asosiy bob, umumiy xulosa va tavsiyalar, foydalanilgan adabiyotlar ro'yxatidan iborat. Birinchi bobimiz bolalar adabiyotini o'qitishda multimedia vositalaridan foydalanishning metodik asoslari deb nomlangan.
va birinchi paragrafda bolalar adabiyotini o'qitishning mazmunini belgilashdi. Nimalarga e'tibor qaratilishini birinchi pedagogik muammo sifatida keltirdi. Bolalarning olam hamlarining shakllanishi, ijtimoiy munosabatlarga kirishuvida bolalar folklorining ahamiyati nechog'lik muhim bo'lsa, bolalarning axloqiy ta'limiy sifatlarini kamol toptirishda mumtoz bolalar kitobxonligining ham ahamiyati shu darajada muhimdir. Shundan kelib chiqib, bolalar adabiyotining mazmun planiga mumtoz bolalar kitobxonligini kiritishni maqsadga muvofiq deb hisoblaydi. Jarayonning boshqa pedagogik muammolari sahifida maktablarning texnik jihozlar bilan to'yinmagani, zamonaviy dasturiy vositalardan foydalanishda maktab o'qituvchilarining ko'nikmalari masalasi qolaversa, o'quvchilarning media savodxonlik hamda media madaniyat darajasi kabilarni kiritish mumkin. Shulardan kelib chiqqan holda mavzu pedagogik, metodik, ilmiy hamda texnologik kesimlarni birlashtiruvchi murakkab didaktik muammo mavjud. Bolalar adabiyotini ma'lum fan, mafkura g'oyatini singdirishda vosita sifatida ko'rmaslik, unga adabiy estetik hodisa sifatida qarash yangi ilmiy pedagogik yondashuv uchun asos bo'la oladi. Multimediani esa kompleks vosita sifatida tahlil qilmaslik, uni qo'llash bilan bog'liq xatoliklarni keltirib chiqarmoqda. Bolalar adabiyoti namunalarini o'qitishdagi murakkabliklar va ularning sabablari tavsifi nomli paragrafimizda o'tkazilgan so'rovnomalarga asoslangan holda mavjud holatni aniqlashga urindik. 5-6 sinf o'quvchilarida darsliklarda keltirilgan asarlar, ularni o'zlashtirishdagi qiyinchiliklar borasidagi mavjud holatni tahlil qilish maqsadida o'tkazgan so'rovnomamizda 50 nafardan ortiq oliy ma'lumotli, kamida 5 yillik ish tajribasiga o'quvchilar hamda umumiy o'rta ta'lim maktablarining 200 nafardan ortiq 5-6 sinf o'quvchilari ishtirok etgan. O'tkazilgan so'rovnomalar natijalariga ko'ra ustozlar va o'quvchilarning orasidagi tushunmalari iqtidorli, ammo multimedia haqidagi bilimlari yetarli darajada emasligi ma'lum bo'ldi. Qolaversa, aksariyat ta'lim muassasalarida uskunaviy multimedia vositalari bilan ta'minlanganlik darajasi past, mavjud imkoniyatdan to'liq foydalanilmayotgani va adabiy ta'limni multimedialashtirish rivojida muayyan to'siqlarni keltirib chiqarmoqda. Shunga qaramay, amaliy multimedia vositalaridan foydalanish darajasini o'rtachadan yuqori deb baholash mumkin. So'rovnoma ko'rsatkichlaridan ma'lumki, ta'lim jarayonida dasturiy multimedia vositalariga talab ortib bormoqda. Bolalar adabiyotini o'qitishning pedagogik hamda psixologik xususiyatlari deb nomlangan navbatdagi paragrafimizda shoir Garnerning mashhur tuhfa zakovatlilik nazariyasi bilan multimedia vositalari orasidagi uyg'unlikni ko'rsatishga ahamiyat qaratildi. Garner insonda yaxlit intellekt emas, balki sathsizda intellekt borligini ta'kidlaydi. Jadvalda multimedia vositalari turlari hamda ularning bevosita ta'sir qiladigan intellekt turlarini ko'rishimiz mumkin. Demak, musiqiy zakovatga audio vositalar, vizual zakovatga video animatsiyalar, illyustratsiyalar, tasvirlar, lingvistik intellekt turlari, raqamli elektron matnlar va qolgan barcha zakovat turlariga ham bevosita ta'sirlarni kuzatishimiz mumkin. Bundan tashqari psixologik xususiyatlarga to'xtaladigan bo'lsak, psixologik tuzilma tarkibida ikkita qismni ajratish mumkin. Bular bilim jarayonlari, motivatsiyasi va zo'riqish. Multimedia vositalariga tayangan holda adabiy ta'lim tashkil etilganda o'quvchilarning ko'p kanalli idrok mexanizmlariga psixologik ta'sir amalga oshadi. Ammo psixologik tuzilma tarkibida bolalarning o'quv jarayonlari va motivatsiyasi zo'riqishini inobatga olmaslik ehtimoliy salbiy fiziologik oqibatlar keltirib chiqarishi mumkin. Ikkinchi bobimiz bolalar adabiyot ta'limida multimedia vositalaridan foydalanishdagi yondashuvlar deb nomlangan va birinchi faslda jarayonning tamoyillariga to'xtaldik. Demak, quyidagi tamoyillarni keltirishimiz mumkin. Bolalar adabiyotini o'qitishda multimedia vositalaridan foydalanishning pedagogik tamoyillari sifatida ongiylik, faollik, ko'rgazmalilik, ilmiylik, tizimlilik, mustahkamlik, nazariya va amaliyot birligi klassifikatsiyasida tahlil qilish maqsadga muvofiq va metodik aspektda ham uni estetik talablarga, qolaversa texnik talablarga rioya qilish adabiy ta'lim va multimedia sintezida ortiqcha kognitiv yuklamani kamaytiradi. Multimedia vositalaridan foydalanish imkoniyatlarini o'quvchilarning psixik jarayonlari, ya'ni idrok, xotira, tasavvur, motivatsiya jarayonlari bilan uzviy bog'liqlikda bilimlarni mustahkamlash, individual idrok, hamkorlikda ishlash, badiiy estetik fikrlash kabi psixopedagogik mezonlar hamda yoshga xos kognitiv rivojlanish darajasini inobatga olish nuqtai nazaridan didaktik tizim modernizatsiyalashuvini ta'minlaydi. Navbatdagi paragrafimiz mumtoz adabiyot namunalarini o'qitishdagi zamonaviy yondashuvlarga qaratilgan va bu paragrafda
o'sha Munavvar Abdurashxonovni fikrlaridan iqtibos keltirish bilan boshladik. Ya'ni yosh bolalar shubha yo'qdirki, buning haqiqatini bilmaslar. Balki o'qitgan muallimlari ham bilmaslar deb yozadilar va mana shu jarayonda bir narsa aniq bo'ladi. Mumtoz adabiyot namunalarini bolalarga o'qitishda avvalo uning mazmun planini aniqlab olish kerak. Bu soha olimlariga bo'lgan taraqqiyot faol. Multimedia vositalari deganda bolalar adabiyot, mumtoz adabiyotning ayrim namunalarini qolaversa, folklor asarlarini, jadid adabiyot namunalarini kichik yoshdagi o'quvchilarga moslash muhim adabiy metodik jarayon va zamonaviy yondashuv sanaladi. Mumtoz milliy o'zbek bolalar adabiyotini yaratish orqali nafaqat adabiyotda, balki pedagogikada ham mazmun teranlashuvi, undagi shakliy, uslubiy yangilanish jarayonlari boshlanishi mumkin. 5-6 sinf adabiyot darsligida keltirilgan Sher bilan Duroj, Hotamtoy, Qanoatli va Tamagir hikoyatlarini toz bolalar kitobxonligi sifatida baholash, ularning tilini soddalashtirish, multimedialashtirish yondashuvlari asosida kichik yoshli o'quvchilarga moslash bolalar adabiyoti mohiyati hamda metodikasi takrorlashuvga sabab bo'ladi. Navbatdagi paragrafimizda jarayonni loyihalashga qaratilgan paragraf bo'lib, bunda biz asosan 5-6 sinf darsliklarida keltirilgan bolalar adabiyot namunalari asosida multimedia vositalari ishlab chiqishga, amaliy multimedia vositalari ishlab chiqishga harakat qildik va hozir e'tiboringizga havola qilinayotgan videolavhada 5-sinf adabiyotida keltirilgan Ezopning Suhbatlar kengashi nomli masala asosida tayyorlangan kichik qisqa metrajli videolavhani tomosha qilish mumkin. Vücudun dolayı sonuçtan tushkunlikka tushgan sichqonlar muammolarini hal qilish uchun yordam chiqarish. Ular birinchidan bildirilgan rejalarni tahlil qilib, ularni rad etaverishi kerak. Demak, navbatdagi multimediali topshirig'imizda darslikda keltirilgan topshiriq asosida tayyorlangan. Iboralar hamda ularning ma'nolarini o'rganishga qaratilgan birinchi boblada qo'llangan quyidagi iboralarning ma'nosini toping degan topshiriq asosida multimediali ko'rinishga keltirdik. Ya'ni bu yerda harakat bo'ladi, ovozda bo'ladi. To'g'ri javoblar avtomatik ravishda aniqlanadi. Buni ham bitta amaliy multimedia vositasi sifatida keltirish kerak. Bolalar adabiyoti ta'limida demak multimedia vositalaridan foydalanishning didaktik ta'minoti o'quv materiallarini vizual, audio hamda interaktiv komponentlar uyg'unligida loyihalash dars mazmunini o'quvchilarning individual hamda tipologik xususiyatlariga moslashtirish imkoniyatlarini yaratadi. Multimedia asosida 5-6 sinflarda raqamli hikoyalash, multimodal tahlil, interaktiv taqdimot, vizual interpretatsiya texnologiyalari o'zimiz ishlab chiqqan multimedia, amaliy multimedia vositalari asosida tizimli joriy etish orqali o'quvchilarning bilish faolligi, estetik didi va kommunikativ kompetensiyalarni rivojlantirish muhim metodik ahamiyat kasb etadi. Demak, dissertatsiyamizning bolalar adabiyotini o'qitishda multimedia vositalaridan foydalanish bo'yicha o'tkazilgan tajriba sinov ishlari samaradorligi nomli 3-bobida demak natijalar tahlili keltirilgan mazmuni. Demak, bunda bolalar adabiyotini multimedia vositalari asosida o'qitish bo'yicha o'tkazilgan tajriba sinov ishlari mazmuni hamda tajriba sinov ishlari natijalari tahlillari aks etadi. Ishlab chiqilgan topshiriqlar asosida olingan natijalar studentning tanlanma mezoni asosida tahlil qilingan va bunda 80-60 sifatida 14%ga yoki 1,21 barobar o'sishni ko'rsatganini ta'kidlashimiz mumkin. Demak, tadqiqot yakuni hamda tajriba sinov ishlarining natijalari bolalar adabiyotini o'qitishda amaliy, dasturiy hamda uskunaviy multimedia vositalaridan foydalanish jarayonida pedagoglarning texnik savodxonligi, ijodiy yondashuvi, o'quvchilarning o'zlashtirish darajasini orttiribgina qolmasdan, ta'limda asos hamda vosita, ya'ni mazmun hamda multimedia vositalari o'rtasidagi modernizatsiyalashuvni ham ta'minlashi mumkin. Xulosalar sifatida quyidagilarni keltirib dars jarayonlari raqamli texnologiyalar, multimedialik kurslar, animatsion lavhalar, interaktiv o'yinlar, ovozli taqdimotlar, matnlarning tasvir ko'rinishlari, elektron kitoblar hamda virtual muhitdan foydalanish orqali
o'quvchilarning dars mazmunini chuqurroq o'zlashtirishga imkon yaratishi aniqlandi. Multimedia vositalari yordamida yangi materiallar tayyorlash nafaqat o'quvchilarni o'zlashtirishiga ta'sir qiladi, balki ularning yaratuvchanlik salohiyatiga ham ijobiy sezilarli hissa qo'shadi. Tadqiqot natijalari asosida quyidagi taklif hamda tavsiyalar ishlab chiqildi. Bolalar adabiyotini maktablarda o'quvchilarning multimedia vositalari bilan ishlashda metodik hamda texnik savodxonligini o'stirish maqsadida mahorat darslari tashkil qilish, mumtoz adabiyot namunalarini bolalarga soddalashtirilgan shaklda multimedia vositalari yordamida o'qitilishi bo'yicha didaktik ta'minot yaratish kabi tartibda qancha tavsiyalar berilgan. Dissertatsiya kengash a'zolariga to'liq holda taqdim etilganini hisobga olib, muxtasar ma'ruzamizni shu o'rinda yakunlaymiz. E'tiboringiz uchun rahmat. Mana mavzuga yakunladi, savollarimiz bunaqa emas. Kimda qanday savollar bor? Bunday ko'rsalar. Qozoq yo'ldoshev. Qozoq yo'ldoshev. Mana Qozoq marhamat yo'ldoshev. Professor. Qozoq yo'ldoshev. Savol beraman degan ekansiz. Yo'q. Alijon bermoqchi. Savol uchun so'z Alijon Hamroyevga. Assalomu alaykum. Hurmatli ilmiy seminar, ilmiy kengash raisi va a'zolari. Dissertantga menda bitta savolim bor edi, aniqlashtiruvchi. Mana bugungi kunda maktab darsliklarida bolalar adabiyoti uchun ajratilgan soatlar va o'sha maktab zamonaviy darsliklar haqida o'zingizning shaxsiy yondashuvingizni bilmoqchi edim. Rahmat oldindan. Savolingiz uchun rahmat ustoz. Demak, darsliklarda bugungi kunda ajratilgan soatlar haqida berdilar. Demak, biz bu haqda dissertatsiyamizda ajratilgan soatlarni jadval asosida batafsil berganmiz va 5-6 sinf darslik mualliflari, bizning ustozlarimiz ularga chuqur hurmat izhor qilgan holda, albatta har bitta ishni yaxshi va yomon tomonlari bo'ladi. Biz albatta yaxshi tomonlarini e'tirof etamiz. Masalan, ajratilgan soatlar borasida masalan, Maudli asari bor, juda ham katta asar. Maudli asariga 3 soatlik dars ajratiladi. Menimcha biroz qisqalik qiladi, chunki bu yerda 2-3ta bobdan parcha berilganda, bobdan masalan Mauglining birodarlari, Maugli, yo'lbars degan boblari berilgan va bu 3 soatlik darsda, o'sha 45 daqiqalik dars davomida bizning nazarimizda unda tub mohiyatini aks ettirish va nima deymiz, multimedia vositalarini qo'llash uchun biroz qisqalik qiladi. Yoki masalan, Jani Radariyni bir qancha hikoyalariga ham 1 soatdan dars ajratilgan dars soatlari endi mualliflarga tegishli masala emas va darslikka keltirilgan misol bo'yicha yana bitta bizda bo'lgan ozgina tushunarsiz holat bo'ldi. Ya'ni 5-sinf adabiyot maktabida folklor namunalari keltiriladi, ertaga maqtar ma'lumotlar, lekin folklor nima ekanligi haqida ma'lumot berilmaydi. Masalan, 6-sinf darsligiga qaratilgan bo'lsa, 6-sinf darsligida folklor nima ekanligi haqida ma'lumot berilgan. Mana shu yerda menimcha 5-sinf darsligida folklor haqida nima ekanligi haqida ma'lumot berildi. Keyin 6-sinfda menimcha uni kengaytirish, mustahkamlash menimcha tizimlilik nazardan ham to'g'ri bo'lgan bo'ladi. Ho'p, yana kimda qanday savol so'z professor. Savolim shunday iboratki, hozir mana Nutqizda ham ko'rdik, avtoreferatni, dissertatsiyani o'qiganda ko'proq multimedia ishlanmalaringiz jahon adabiyoti namunalariga bag'ishlangan. Bu darsda demak shunday berilgan. Nima uchun masalan bolalar adabiyoti bo'ladi-yu, o'zbek bolalar adabiyotini namunalari kam. Shuni siz muammo sifatida bir ko'rib chiqdingizmi, bir yechimi sifatida qanday bir metodik, pedagogik anaqalaringiz, tavsiyalaringiz bor? Bu birinchi savolim sizga. Ikkinchi savolim, mana siz Nutqizda ham aytdingiz va avtoreferatda ham ochilmagan ekan, vizual interpretatsiya texnologiyasidan foydalandik deb aytyapsiz. Bu qanday texnologiya? Va siz uni qanday bosqichda va qaysi jarayonga tatbiq etgansiz? Endi uchinchi savolim, mana ilmiy tadqiqotning yangiligi qismida siz aytyapsizki, elektron matn va
genifikatsiyani integratsiyalashni takomillashtirdik deb aytyapsiz. Bu o'zi avval mavjudmidi va siz buni qaysi jihatdan takomillashtirdingiz? Savolingiz uchun rahmat, ustoz. Demak, birinchi savol o'zbek bolalar adabiyoti aks etganmi degan savolga darslikda haqiqatan aks etgan. Folklor namunalari ham o'z adabiyotdan qat'iy olsa, doimlarni ko'rishimiz mumkin. Va buni o'sha birinchi paragrafimizda pedagogik muammo sifatida degan bo'ldi. Biz aynan sizni fikrlaringiz bilan hamohang bo'lgan bir narsani kiritganmiz. Ya'ni biz uchun bugun bolalarimiz uchun kerak bo'lgan narsa mumtoz bolalar adabiyoti. Shunaqa bir mumtoz bolalar adabiyoti degan bir istiloh bilan aytaylikmi? Bizni bolalarimiz juda ham kerak. Bu jahon tajribasida ham bor. Masalan, Dickens asarlari, James Austen yoki Shakespeare asarlari bolalarga moslangan shaklda. Bu o'zini oqlaydi. Faqatgina jahon metodikasida emas, sharq metodikasida ham mavjud narsa ekan. O'sha baraklarni ishlarida ko'rishimiz mumkin. Ta'sirlarda o'sha Qur'on hamdagi qissalarni qisqaroq variantda bolalarga o'qitilishini ham ko'rishimiz mumkin. Mana shu namunalarda demak biz namunalarini qilishimiz mumkin. Lekin buni ichida ham yana pedagogik muammo hosil bo'ladiki, aynan o'sha Munavvar Abdurashidxonov aytganlaridek, bolalar buni ma'nosini tushunmasa deyaptilar. Aynan bu fikrlari Rindonni g'azallar haqida. Chunki mumtoz adabiyot yani bu keng tushuncha bu masalan. Biz faqatgina mumtoz nasl namunalar, ya'ni voqeatini saqlab, qadriyatini saqlab qolgan holda shaklini soddalashtirish imkoniyati bo'lgan asarlarimizni bolalarga berishni tavsiya qilamiz. Jadid adabiyotini o'sha o'quv Qaysi asarlar? Demak, darslikka keltirilgan asarlarni aytganmiz. Demak, Alisher Navoiyning o'sha she'r bilan do'st, Otam qanoati va tajriba bilan hikoyatlarni berish paytida jadid adabiyot namunalaridan bu kitoblarni kiritgan barcha hikoyatlarni adabiyot namunalari. Demak, ikkinchi savolimiz vizual interpretatsiya texnologiyasi haqida bo'ldi. Demak, vizual interpretatsiya. Vizual Interpretatsiyasi texnologiyasi. Demak, bu vizual degani bu o'sha Gartnerning zakovatlilik nazariyasidagi vizual zakovat bilan bevosita aloqador bo'lsa, interpretatsiya vizual degan so'z o'ziga ko'rinib turibdi, namoyish qilinib turibdi degan ma'noda. Uni qanaqa interpretatsiya qilamiz? Til ishlamaydi bu yo'lda. Hozir so'z o'sha darslikda keltirilgan namunada ishlab chiqqanimizda shu texnologiyani qo'lladik. O'zi ma'nosini gapirib ayting deyaptilar. Vizual interpretatsiya nima o'zi? Talqin degani. Interpretatsiya degani bu talqin degani. Ya'ni biz sana talqin degani, men adabiyotda talqin tushunarli. Vizual interpretatsiya degan tushunchani so'rayaptilar. Hozirgi namoyish qilingan multimedia vositasini biz ovozsiz qo'yib berganmiz. Bolalarga o'zi ijodkorligini sinash uchun ana shu texnologiya. Ovozsiz qo'yib berib, hali darslikdagi masal bilan tanishmasdan bo'lsa interpretatsiya to'g'risida gap bo'lishi mumkin masalan. Vizual interpretatsiya bo'ladi, chunki ular interpretatsiya degani izohlash, tovushsiz izohlab bo'ladimi ovoz? talqin qilish. Menimcha ko'rganda, faqat lavhani o'zini ko'rganda ular ijodkorlikni sinash uchun bu texnologiya ishlab chiqilgan. Ko'rib talqin qilish. Ko'rib talqin qilish. Keyin o'zini o'sha yaratgan. Ko'rib izohlash ekanda hozir adashyapti. Ko'rib izohlash deb aytdik-da. Baribir bu yerda izohlash bo'lgandan keyin ovoz ishtirok etadi faoliyatga olamiz. Bosqichda amalga oshadi texnologiyasi. Keyingi bosqichda nima aksiz ovoz multimediada ishtirok etmaydi, lekin buni biz ovozni nima qilamiz? Baribir izohlaymiz. Bu boshqa masala. Yaxshi. Yana savollar bormi? Hamda interpretatsiyani integratsiya qilish. Birinchi savol. Birinchi savolga javob beryapti. Elektron matnlar hamda integratsiyani integratsiya qilish albatta bu ta'lim jarayonida bo'lib kelgan texnologiyalardan bittasi. Texnologiyasi o'sha mumtoz adabiyotni bolalarga moslash jarayonida sahnalashtirishni o'yin orqali kiritganmiz. O'sha matnlarni masalan she'r bilan burashni sahnalashtirish yoki dramalashtirish orqali mana shunaqa o'yin texnologiyalari orqali identifikatsiya bilan elektron matnlarni o'zaro bir-biriga integratsiya qilishni chiqaramiz. Xo'p, yana savollar bormi? Boshqalar o'ylaguncha menda bir ikkita savollar bor.
hozir nutqingizda kognitiv savozxonlik degan terminni ishlatdingiz. Kognitivlik bilan savozxonlik so'zi bir-biri bilan kirisha oladimi? Chunki kognitivlik u yuksak ilmiylik, juda fikrlashga va fikrlash asosida yangi fikr tug'dirishga asoslangan so'z. Buni qanday savozxonlik bo'ladi? Bizda kognitiv savozxonlik degan undan ishlatmadik, lekin shunga aloq Yozib qo'ydim. Sizlar shuni yozib qo'ydim. Men ham hayron bo'ldim. Alo. Nahotki shunday Nadira. media savozxonlik degan shundan ishlatdik va uni o'rniga bo'lmasam kognitiv savozxonlikka bordingiz. kognitiv yuklama degan so'zni ishlatdik. Kognitiv yuklama degan so'zni ishlatdik. Ya'ni kognitiv yuklamani kamaytiradi degan joyda ishlatdik va media savozxonlik alohida joylarga qo'yiladi. Alohida yozib qo'yildi, hayron bo'ldim. Qanaqasi bunday yozib qo'yiladi. Xo'p, endi yana bitta savolim bor. Mana siz hozir ishingizni asosida amaliy multimedia vositasini yaratdik deb butun mavzungizda sharhda gapirdingiz. Amaliy multimedia vositasi. Nazariy multimedia vositasi ham bor. Bunga qarama-qarshi bo'lsa degan. Savolingiz uchun rahmat, ustoz. Yoki bu amaliyni boshqa ma'noda o'qiladigan. Tasnifda boshqa tasnif keltirilgan, ya'ni 3 ta tasnif bor. Multimedia vositalaridagi bu dasturiy multimedia vositalari, uskunaviy va uchinchisi amaliy multimedia vositalari. Nazariy multimedia vositalari degan tasnif yo'q, lekin mana uskunaviy multimedia vositalari deganda biz kompyuter texnologiyalarini tushunishimiz mumkin. Dasturiy multimedia vositalari deganda masalan ma'lum ilovalar, mutolaa ilovasini keltirishimiz mumkin. Biz ishlab chiqqan mana shu video lavhalar, kichik multimedialik topshiriqlar bu amaliy multimedia vositalari hisoblanadi. Mana shu 3 ta tasnifdagi amaliy multimedia vositalarini nazarda tutamiz. Xo'p, oxirgi savolim. Mana siz 5-6 sinf ana shu yaratgan multimediyangiz avvalgi boshlang'ich sinfda yaratilgan multimedialardan qanday bosqichlarda davom etgan? Uzviylik degan tushuncha maktabda qattiq ishlaydi, bilasizlar. Maktabda ishlaganmisiz? Bu hisobga olingan yo'qmi? Boshlang'ich ham ko'p dissertatsiyalar bor multimediani qo'llash bo'yicha. Mana siz qanday qilib shuni rivojlantirdingiz? Hozirgi qo'yib bergan multimediangizni 1-sinfda ham qo'yib ko'rsam bo'ladi. 7-8 sinfda ham ko'raveradi. Menga qo'yib bersangiz men ham ko'raveraman. Lekin u ijodiylikni, o'zbeklikni, ijodiylikni ta'minlashda qanday siz yo'l tutdingiz? O'zbeklikni ta'minlashda boshlang'ich sinflar nuqtai nazaridan aytolmayman, 5-6 sinfda keltirilgan darsliklarda keltirilgan namunalar bilan, masalan, darslik tavsiflangan QR-kodlar bilan sizni hozirgi multimediangiz boshlang'ich turganda qayerda bilamiz? boshlang'ich turganimizni Boshlang'ich ham adabiyotda bor. Ularni qo'llaganimiz qayerda? biz 5-sinf darsida keltirilgan o'sha eziq masalalari mavzusiga qo'llaganmiz. Mayli, yaxshi. Ma'qul, faktlar bir narsa desa yana bormi savollar? Yetarli. Bo'pti, o'tiring. So'z ilmiy rahbarga. Xulosalarni berganman, shular bilan cheklandim. Rahmat. Endi so'z ilmiy kotibga yetakchi tashkilot va dissertatsiya bo'yicha ma'lumotlar bilan tanishtirish. Abdullayev va Muhammadilxon Iltotbek qizining dissertatsiyasi yetakchi tashkilot Samarqand davlat universitetiga
2026-yil 26 mayda bo'lib o'tgan majlisda yig'ilishda rosa berilgan. Tashqi tahsil bayonnomasida Abdullayev Mohidov Qandushevning qizining pedagogika fanlari bo'yicha falsafa doktorlik dissertatsiyasiga erishishga ehtiyoj sifatida qo'yilgani qayd etilgan. Tadqiqotning maqsadi bolalar adabiyotini o'qitishda multimedia vositalaridan foydalanishni takomillashtirish bo'yicha ilmiy metodik tavsiyalar ishlab chiqishdan iborat qilib belgilangan bo'lib, tegishli vazifalar izchil belgilangan. Dissertatsiya tadqiqotning obyekti, predmeti, metodlari ilmiy asosda aniqlangan. Pedagog tajriba sinov ishlari orqali ilgari surilgan g'oyalar amaliy jihatdan tekshirilgan, ilmiy asoslangan. Shularning boshqa bandalar ilmiy yutuqlari qayd etilgan. Dissertatsiyada ba'zi mulohazalar ham bildirilgan. Birinchi, dissertatsiyada imloviy, ishoraviy hamda ortograf belgilarning noo'rin qo'llanish holatlarini ko'zga tashlanadi. Jumladan 5-6 sinf adabiyot darsliklari deb yozilgan 5 va 6 raqamlari orasida ortograf belgi defis, ya'ni chiziqcha qo'yilmasdan punktatsion belgi teri ishlatilgan. Ikkinchidan, adabiyotlar ro'yxati yana bir bor oq taraflarga mos ravishda ko'zdan kechirilsa maqsadga muvofiq bo'ladi. Uchinchi, dissertatsiyaga olingan havolalarning ham rasmiylashtirilishida bir xillikka tayanish zarur. Umuman bildirilgan fikr mulohazalar dissertatsiyaning ilmiy to'g'riga soya solmasligi ta'kidlanib, umumiy yetakchilar tahrizda Abdullayev Mohidov Qandushevning qizining dissertatsiyasi ijobiy baholangan. Abdullayev Mohidov Qandushevning qizining dissertatsiya avtoritaratiga xalqaro va respublikamizning quyidagi oliy ta'lim va ilmiy tadqiqot muassasalari olimlaridan Koreya Universiteti professori Bulin Bayram imzosi bilan Berzafamdagi Qoraqalpoq davlat universiteti fanlar doktor professor Seyid Nazarov imzosi bilan Chirchiq davlat pedagogik universiteti pedagogik fanlar doktor professor Mahmud Sharomatjon imzosi bilan Qo'qon davlat universitetida fanlar doktor professor Zeba Qobilova fanlar doktor professor Somulya Rahmat Jamilova imzosi bilan Farg'ona davlat universiteti dotsenti Fillar fanlar doktori Oripova imzosi bilan Urganch davlat pedagogika instituti pedagogika fanlari bo'yicha falsafa doktor professor Atajonova imzosi bilan Toshkent kimyo xalqaro universiteti Samarqand filiali pedagogika fanlari bo'yicha falsafa doktori dotsent Hazratqulov imzosi bilan Toshkent kimyo xalqaro universiteti pedagogika fanlari bo'yicha falsafa doktori dotsent Jubay Dillayeva imzosi bilan Abdullayev Mohidov Qandushevning dissertatsiya asarlariga yuborilgan tahrirlarda dissertatsiyaning quyidagi yutuqlari ijobiy tomonlari qayd etilgan. Shundan ba'zi dissertatsiya va uning aftoritarati Oliy attestatsiya komissiyasi nizomida belgilangan tarafdan to'liq javob beradi. Dissertatsiya yuzasidan e'lon qilingan ilmiy maqolalar tadqiqotning mazmunida o'zida aks ettiradi hamda ishda ko'tarilgan muammolarni qamrab oladi. Tadqiqot sohasi va mavzusini yaxshi biladi. Ilmiy muammo nazariy qoidalar asosida chuqur o'rgangan. Matematik, statistik, anketa so'rovnomalari va ularning tahlil metodlari muvaffaqiyatli qo'llanilishi natijasida tadqiqotning maqsadi va maqsadlari belgilangan barcha masalalar o'z yechimini topgan. Tadqiqotda 7 bandda ijobiy fikrlar bildirilgan. Berilgan taxlislarda dissertatsiya va avtoritarning mazmuniga va tuzilishiga doir ham ayrim mulohazalar bildirilgan. Urganch davlat pedagogika institutidan kelgan taxlisda Atajonova tahrizda keyingi tadqiqotlarda multimedianing o'quvchilardagi qisqa va uzoq muddatli ta'sirini amaliy jihatdan o'rganish lozim deb hisoblaymiz. degan mulohaza bildirgan. Berdaqlarda Qoraqalpoq davlat universitetidan kelgan Seyid Nazarov tahrizda multimedia vositalaridan foydalanishda o'quvchilarning ekran vaqtini me'yorlashtirish bo'yicha tavsiyalar qilinsa maqsadga muvofiq bo'ladi degan tavsiya bergan. Muolgani qayd etgan tahdidlarning barchasida Abdullayev va Mahmudov uning muallifi pedagogik fanlar bo'yicha doktorlik darajasi olishga munosib ekanini ta'kidlagan. Ilmiy savollar bormi ortada? Biron taqdirda o'qib berishmi? Yo'q. Hojat yo'q.
Hop. Endi yetakchi tashkilot va mutaxassislar bildirgan mulohazalarga javob berishni so'zga so'zlayman. Yetakchi tashkilotning Samarqand davlat universiteti o'zbek tili va fakультeti ma'muriyati rahbariyatiga o'zimizning minnatdorligimizni bildiramiz. Demak, birinchi tavsiya bo'yicha 5-6 sinf darsliklarida yozilganda haqiqatan ham ortografik belgi o'rnatilgan, punktuatsion belgi ishlatilgan o'rinlar bo'lgan va buni qayta tahlilda ko'rib chiqdik, tuzatdik. Adabiyotlar ro'yxati yana bir bor qayta ko'rib chiqilishi hamda havolalarni rasmiylashtirishdagi barqarorlikka ham tahrirlanishida ahamiyat qaratilishini bildiramiz. Mutaxassislarimizga Clara, ortografik belgi nima? Funksiyon belgilari. Men uni qanaqa qilishsa? Taqo'natdimi? va hajmidan kelib chiqib ushbu masala alohida taqsimlash hisobida kelgusi izlanishlar istiqbolida ko'rsatib o'tiladi. O'quvchilarning yosh xususiyatlariga mos ekran vaqti yuzasidan konsultatsiya ilgari surgan fikrlarimiz stansiyamizga keltirgan edik, lekin avtoriteratda bu fikrlar o'sib organizatsiyani topmay qolgani sababli uni ham me'yorlashtirish bo'yicha keyingi tavsiyalar sifatida keyingi tadqiqotlarni istiqbol rejasiga kiritishimizni ma'lum qilamiz. Bo'ldimi? Hop, rahmat. Hop. Endi bevosita dissertatsiyaning rasmiy muhokamasiga o'tamiz. Mana olishim kerak. Rasmiyat fani pedagogika fanlari doktor professor Ergash Abduvaridov. Assalomu alaykum, hurmatli kengash raisi va a'zolari. Toshkent adabiyot universiteti tadqiqotchisi Abdullayev Zohirdilxon qizining 13 milliy tarix va tarbiya nazariyasi tuzilmasi Kultur adabiyoti ixtisosligi bo'yicha bolalar adabiyotini o'qitishda multimedia vositalarida foydalanishni takomillashtirish mavzusidagi pedagogika fanlari bo'yicha falsafa doktorligi darajasini olish uchun yozilgan dissertatsiyasiga tahrirlandi. Jahonda tarix samaradorligi ortida yo'naltirilgan ilg'or yondashuvlar va texnologiyalar yetakchi o'ringa ega bo'lib, variant materiali asosida muammoli vaziyatlar yaratish, real hayotiy masalalarga e'tibor qaratish hamda shaxsiy jarayonlarni rivojlantirishga va pedagogik, psixologik yondashuvlarda samarali foydalanishga ahamiyat berilmoqda. Zohirdilxon Abdullayevaning yuqoridagi nomi qayd etilgan dissertatsiya ishi bolalar adabiyoti namunalarini o'qitishda mavjud muammolar tavsifi, o'rganishdagi qiyinchiliklar, o'zlashtirish darajasi pastligi, o'quvchilarda bilim olishga qiziqish yo'qligi va boshqa masalalarning yechimini topishda multimedia vositalari samarasini nazariy va amaliy jihatdan isbotlashdek dolzarb mavzu tadqiqiga bag'ishlangan. Bunda yozuvchi shoirlar hayoti, asarlar tahlili, ayrim nazariy ma'lumotlarni bolalarga o'rgatish masalalari multimedia vositalari yordamida o'qitilganda muammolar yechimini izlash va istiqbollar taxmini tadqiqotning dolzarbligi va zaruriyatini izohlagan. Tadqiqot mavzuning nazariy va metodik asoslarini tadqiq etish va bolalar adabiyot namunalarini o'qitish metodikasida multimedia vositalaridan foydalanishni takomillashtirish bo'yicha taklif va aniq tavsiyalar ishlab chiqish maqsadini ko'zlab olgan. Sifatida mavzulari va ularda yoritilgan bolalar adabiyoti namunalari maktab o'quvchilariga bolalar adabiyoti namunalarini o'rgatish jarayoni deb belgilangan. Tadqiqotning kirish qismida mavzuning dolzarbligi, zarurati, tadqiqotning maqsadi, vazifalari, obyekti, predmeti, fan va texnologiyalar rivojining ustuvor yo'nalishlariga, tadqiqotning ilmiy yangiligi, amaliy natijalari, ishonchliligi, nazariy va amaliy ahamiyati, amaliyotga joriy etilishi, approvatsiyasi, e'lon qilingan ishlar va tadqiqot tuzilishi ko'rsatilgan. Dissertatsiyaning dastlabki bobi bolalar adabiyotini o'qitishda multimedia vositalaridan foydalanishning ilmiy metodik asoslari deb nomlangan bo'lib, 3 paragrafdan tarkib topgan. Bobning adabiy ta'limda multimedia
vositalardan foydalanish pedagogik muammo sifatida nomli birinchi paragrafida bobda qo'yilgan asosiy muammodan chekinilmagan yosh olim bolalar adabiyoti namunalari o'qitishlik o'rgatilishdagi asosiy pedagogik muammo sifatida tushunchalar tahliliga murojaat qilgan. O'qitish mazmunini aniq qo'yish, bolalar adabiyoti deganda aynan qanday namunalar o'qitilishi kerakligi haqida savollarga javob izlagan. Ta'lim mazmunini tashkil qilish taqiqlanib, bir qancha olimlarning bolalar adabiyotiga bergan ta'riflarini keltirgan va ularga nisbatan o'z ilmiy munosabatini ayta olgan. Xususan, Jamilova, Jumoboy, Barakay, Qahramon, Rajabov, Ochiyev singari olimlarning ilmiy qarashlaridan iqtiboslar keltirib, bolalar adabiyotiga to'liq ta'rifni jamlashga uringan. Tashriqotchi bolalarga taqdim qilingan asarlar ma'lum chegaralar va cheklanmasligi kerakligini isbotlashga harakat qilgan. Bu cheklov sodda, jo'n asarlar bolalar qo'liga yetib borishiga sabab bo'layotganini yozgan. Jumladan tadqiqotda shunday deyiladi, bolalar adabiyotini muallim, tuzum, mafkura, fan sohasini yetkazishga vosita sifatida qo'yilish, unga ayrim vazifalarni yuklash orqali tuzum, fan, mafkura g'oyasini singdirish bu yo'nalishni birmuncha pastlatdi. Shu sabab bugun bolalarga taqdim qilingan asarlarga bunday chegaralar qo'ymaslik, ularga badiiy yetuk yozuvlarni taqdim qilish har jihatdan muhimdir deydi. Bolalar uchun tanlangan asarlar haqida dissertan adabiyotning o'z arifmetik amallari, o'z qa'da jadval bo'lishi va bu aynan bolalar adabiyoti orqali singdirilishi hamda hayot davomida insonga asqatadigan tushunchalarni tashkil topishi lozim deya fikr bildiradi. Dissertant bolalarga nimani o'qitish borasida to'g'ri yo'nalish olgan, uni asosiy pedagogik muammo sifatida ko'rsata bilgan, ta'lim mazmunini aniq belgilash ekanini qayd etgan. Bu borada o'z ilmiy metodik qarashlarini bildirgani ham ahamiyatli. Bundan tashqari multimedia tushunchasining noto'g'ri talqin qilinishi, uni faqat bir qismli material sifatida ko'rish borasidagi pedagoglarda uchraydigan amaliy masalaga diqqat qaratgan. Buni nimani qanday o'qitish masalasi orqali yoritgan. Bir necha manbadan multimedia tarixini keltirib, uni tushunishdagi amaliyotdagi farqlar bilan qiyoslagan. Bolalar adabiyot namunalarini o'qishdagi murakkabliklar va ularning sabablari tavsifi nomli ikkinchi paragrafda dissertant so'rovnoma o'tkazish orqali murakkabliklarni aniqlashga kirishgan. Xususan 5-6 sinf adabiyot darsligidagi qaysi mavzularni o'zlashtirish qiyin. 5-6 sinf adabiyot darslikidagi mavzular o'quvchilarning yoshi, fiziologik xususiyatlariga mosmi. Adabiyot darslarida multimedia vositalaridan foydalaniladimi kabi savollar bilan o'quvchi va o'qituvchilarga yuzlanadi. Yosh olimaning bir savolni o'quvchilarga alohida berish orqali aniqlikka erishishga intilishi bir masalaga ikki tomonning qarashini o'rganib to'liqlab ma'lumot olishga bo'lgan harakati e'tiborga molik. Bobning 3-paragrafida bolalar adabiyotini o'qitishning psixologik pedagogik xususiyatlari deb nomlangan bo'lib, dissertant ishning pedagogik xususiyatlarini Gardnerning tuhfa zakovatlilik nazariyasi orqali izohlagan. Ta'limotning multimedia vositalari turlari bilan mosligini aniqlay olgan. Shu o'rinda matematik mantiqli, jismoniy zakovat turlariga multimedia ta'sirini keltirishda rassoniylik ko'rinishini qayd etish mumkin. Bilishning psixik jarayonlariga diqqat, xotira, sezgi, idrok, hayot, fantaziya, tafakkur va nutq kiritilishini taqiqlagan dissertant bolalarning individual xususiyatlarini, temperament, xarakter, qobiliyat kabilarining multimedia vositalarini qo'llashdagi ahamiyatni izohlaydi. Fikrlar olimlarning qarashlari bilan tayinlanadi. Avvalgi bosqichda pedagogik va psixologik xususiyatlar keng tajriba yoritilmaganini ta'kidlagan kerak. Ishning qayta ishlangan variantida bu muvozanat saqlangani, psixofiziologik salbiy ehtimoliy sabablar ham yoritilganini qayd etish joiz.
Bolalar adabiyoti ta'limida multimedia vositalaridan foydalanishdagi yondashuvlar nomli 2-bobning 1-paragrafi multimedia vositalaridan foydalanishning pedagogik tamoyillariga nomlangan. Bunda tamoyil nima ekani izohlangan. Ommaviy, faollik, ko'rgazmalilik, tizimlilik va muntazamlik, mustahkamlik, tushunarlilik, ilmiylik, nazariya va amaliyot birligi tamoyillari keltirilib, shu tasnifda multimediali o'qish sharhlangan. Beguzovchi, shomon. O'rinlarda bunday vositalar ishlab chiqishda psixologik Dezayam keraklik borasida fikrlar. Multoz adabiyot namunalarini o'qitishda Ochib turaversin ekan deraza. ushbu paragrafda hatto nazariy tayyorlash kirishgani seziladi. Jadid adabiyot namunalariga moslashtirish jarayonlariga oid namunaviy yondashuvlarni tarix metodikasidagi misollar bilan keltirib, sharh mumtoz pedagogikasida ham jarayonning ildizlari borligini keltiradi. Asarlarning tilini soddalashtirish, grammalashtirish va sahnalashtirish, animatsiya, rasm, elektron lug'atlar tayyorlash orqali mumtoz adabiyot namunalarini bolalarga boshlash borasida qarashlarni keltiradi. Bunda ishtirdan aynan qaysi mumtoz adabiyot namunalarini bolalarga boshlash mumkinligini aniqlash birlamchi masala ekanini aniqlagani yo'nalishning to'liq olinganini ko'rsatmoqda. Ishdagi mazkur paragraf ancha qat'iy yozilgani ta'kidlash lozim. 5-6 adabiyot darslarida edarilar uchun multimedia vositalar ishlab chiqishni loyihalash nomli 3 paragrafda istildan tabriklar tayyorlangan. Asarlardagi qiyin so'zlarni, savol va topshiriqlar bilan ishlashni multimedialashtirishga qaratilgan. Ilova qilingan kodlar kuchaygan. So'nggi imkoniyatlaridan yaxshi foydalanadi. E'tibor masalalari asosida videolardan lavhalar keltiriladi. Bu ishning amaliy qiymatini oshiradi. Ulardan darsning qaysi qismlarida qanday foydalanish borasida ko'rsatmalar beriladi. Multimedia vositalaridan foydalanish bo'yicha o'tkazilgan tajriba so'rovlari samaradorligi nomli 3-bob tajriba so'rovlari mazmuni va natijalarni multimedia matematika ish tahliliga bag'ishlangan ismdan savol va topshiriqlar matnini, ularni baholash mezonlari, savol turlarining tanlanishida ahamiyat berilgan jihatlar haqida to'xtaladi. Savol turlari borasida ilmiy qarashlar keltiradi. Multimedia vositalarining samarasini ko'rsatishda o'quvchilarning bilimlarini baholash mezonlari keltiriladi. Xronologik ketma-ketlik jadvalga solinadi. Natijalar tajriba guruhlaridagi o'zlashtirish, nazorat guruhidagi o'zlashtirishdan yuqori ekanini ko'rsatgani aytiladi. Har bir bob muxtasar tayyorlangan. Tadqiqotning barcha bob va tegishli paragraflarida keltirilgan mulohazalar asosida xulosalar chiqarilgan, tavsiyalar ishlab chiqilgan. Ishda ayrim kam sonli o'rinlarda uslubiy tarz jumlalar ham uchrab turadi. Abdullayeva Vohidxon Dilshodbek qizining bolalar adabiyoti o'qitishda adabiyot multimedia vositalaridan foydalanishni takomillashtirish mavzusidagi dissertatsiya ishi natijalari sifatida quyidagilarni ko'rsatib o'tish mumkin. Bolalar adabiyoti o'qitish jarayoni o'quvchilarning psixologik holati, dunyoqarashi, tasavvur doirasi va qiziqishlarini aks ettirishidan o'ziga xos ahamiyat kasb etadi. Bolalar uchun yaratilgan asarlarda ularning yosh xususiyatlariga mos elementlar aniq va ta'sirchan shaklda ifoda etilgan bo'lib, o'quv jarayoniga bo'lgan qiziqishini yanada kuchaytiradi. Shu sababli ta'lim tizimida bolalar adabiyotini o'qitish doimiy muhim dolzarb mavzu sifatida qaraladi. Pedagogik texnologiyalar 5-6 sinf o'quvchilarda atrofimizdagi dunyoni badiiy yaxlit idrok etishni shakllantirib, mavzu bo'yicha nazariy bilimlarni organik tarzda joriy etishni ta'minlaydi. Bolalar adabiyotiga oid asarlarni o'quvchiga qiziqarli va tushunarli qilib tarzish va ularni darsdagi faolligini oshirishda multimedia vositalaridan foydalanish muhim ahamiyatga ega. Multimedia vositalari o'quvchilarning mavzuni tushunganlik darajasini individual yoki jamoaviy ishlash yo'li bilan aniqlashga imkoniyat yaratadi. Mumtoz adabiyot namunalarini zamonaviy yondashuvlar asosida multimedia vositalarini jalb qilgan
Hozir bolalar kitobxonligini kitobxonligi safida keltirish, ularni sinfdan tashqari mashg'ulotlarda o'qitish, ya'ni pedagogik metodik yordamchi sifatida baholanishi mumkin. Ammo ushbu yutuqlar bilan birgalikda tadqiqot ishining mazmunida ayrim mulohazali o'rinlar, kamchiliklar ham yo'q emas. Ular quyidagilar. Tadqiqot ishida darslikning multimediali ilovalari borasida ham fikrlarga o'rin berilsa, chin yanada bir marta oshadi edi. Multimedia vositalari o'quvchilarni uzoq muddat qo'llanganda kelib chiqishi mumkin bo'lgan ijtimoiy nashrlarni ham yo'riqnomalarda ilova qilishni tavsiya qilamiz. Uchinchi, diskriminatsiya ayrim kam sonli o'rinlarda emroviy va uslubiy farzliklar ko'zdan tashlanadi. Qayd etilgan mulohazalarning tahlil va juziy xarakterdaligini e'tiborga olib, hatto shu o'z oldiga qo'ygan maqsadiga erishgan, belgilagan vazifalar amalga oshirilib, deb hisoblash mumkin. Dissertatsiya avtoriga qarab tadqiqotning e'lon qilingan ishlari tadqiqot ishining asosiy mazmun mohiyati to'liq aks etadi. Ayniqsa, dissertatsiyaning hozirgi shaklida avvalgi bosqichlarga kamchiliklar tuzatilgani, ancha pishitilganini tafsillash lozim. Ishning reja boblar tarkibidan tortib xulosalar qismiga mutanosiblik kasb etgan ko'rinib turibdi. Tadqiqot natijalari 6 ta ilmiy amaliy anjuman, ularning 3 tasi respublika ilmiy amaliy anjumanlari, 3 tasi xorijiy xalqaro ilmiy amaliy anjumanlarda qilingan. Binobarin dissertatsiya ilmiy jamoatchilik nazaridan yuqoridagilardan xulosa qilib aytish mumkinki, Abdullayeva Vohidxon Dilshod qizining 13.07 ta'lim va tarbiya nazariyasi va metodikasi o'zbeklarga ixtisosligi bo'yicha bolalar adabiyotini o'qitishda multimedia vositalaridan foydalanishni takomillashtirish mavzusida pedagogik fanlar bo'yicha falsafa doktori, PhD darajasida yozgan fikrlarda ishi va aktivitelari vaqt talablariga mos ravishda yozilgan va mazkur tadqiqot ishi muallifi pedagogika fanlari bo'yicha falsafa doktori, PhD ilmiy darajasini olishga loyiq deb hisoblanadi. To'g'ri, rahmat. So'z dissertantga. Maqtangan mulohazalariga javob berish. Hurmatli tadqiqotchimiz, bizga ilmiy seminar bosqichida ham akademik bo'lgan ustozimiz Demak, birinchi hurmatli fikrlaringiz uchun rahmat. Demak, multimediali ilovalar borasida haqiqatan ham darslikda keltirilgan faqat QR-kodlar, mana shu telegramma shakllari haqida fikrlar keltirilgan, ammo aynan ilova ko'rinishidagi fikrlar haqida o'z aksini topmagan edi. Bu fikrlarni istiqboldagi tadqiqotlarni tayanch yo'nalishi sifatida foydalanishimizni bildiramiz. Ikkinchi mulohaza bo'yicha multimedia vositalarini qisqa muddat qo'llangandagi ehtimoliy o'sha fiziologik, psixologik oqibatlari haqida yoritilgan, lekin dissertatsiyamizda uzoq muddatli ta'siri haqiqatan yoritilmagan. Bunda tajriba sinov jarayonlari uzoq muddat davom etmagani bilan ham tasniflash mumkin, lekin albatta kelgusi tadqiqotlarda ushbu jihatni ham inobatga olamiz. Uchinchi xatoliklarni tahlillash jarayonida inobatga olamiz. So'z rasmiy opanın pedagogika fanlari bo'yicha falsafa doktori Yusufjonova Nazokat Ne'matjonovaga. Bu Toshkentda emasmi? Darsi bor ekan. Onlayn ishtirok etyapti. Dars bo'ladi hozir to'xtagan. Bizda dars bor, Birinchi kurslarimiz Benim o'z darsini topshirib keldim. bizdan bor dars hozir. Oxirgi hafta bu. Ayni zonna qatnashdi. Bunda qatnasha olgan odam shu yerga kelishi mumkin emas. Marhamat. O'tgan Mikrofoningizni yoqing. safarlarim kelmagan. Ovozingiz kelmayapti, nazokat. Ovozingiz kelmayapti. Mikrofon ham ko'rinmayapti. Bizda o'chirilmaganmi? Mikrofonimiz ko'rinmayapti.
Yo'q, yo'q. Telefon qilaylik. Telefonlar Ha, endi yoqing. yoqingchi? Eshitilmayapti. Kompyuterdan o'chirib qo'yilgan menimcha. O'ng tomonda burchakdan yoqing. Birinchi ovozni yoqing, nazokat. Keyin nimani qiling? Qizilni bosing keyin. Ha, Yo'q, eshitilmadi vallahi. eshitilmadi ovozingiz. Chiqamasa o'qib berasizmi? Telefonda o'qiysizmi o'zi? Telefonda o'qitamiz. Ha, telefonda o'qiysizmi o'zi? Telefonda o'qib ora qoling. Nazokat, telefonda o'qing, telefonda qo'yamiz. Eshityapti bizni, qizini eshitmaymiz. Bizni eshityapti. Pani sifatida ko'rsatmaydi. Nazokat, telefonda o'qing. Voy. bo'ladi. Anaqa qilamiz, mikrofonga qo'yamiz. Shunday qilsa o'zi o'qisa. Aha, eshitiladi. Siz telefonda o'qiyvering. Xo'p, xo'p. Ro'mga qo'yavering. Siz o'zingizda o'qing. raisi va a'zolari raqamli texnologiyalar shiddat bilan rivojlanayotgan bugungi davrda bolalar ta'limini zamonaviy yondashuvlar asosida tashkil qilish muhim adabiy ta'limiy ehtiyoj hisoblanadi. Mohidil Abdullayevaning bolalar adabiyotini o'qitishda multimedia vositalaridan foydalanishni takomillashtirish mavzusidagi ushbu tadqiqot ishi aynan umumiy o'rta ta'lim maktablarining 5-6 sinf o'quvchilari uchun bolalar adabiyoti namunalarini multimediali vositalar yordamida o'qitish samaradorligini oshirishga qaratilgani bilan g'oyat dolzarbdir. Dissertatsiya kirish 3 bob, xulosa va adabiyotlar ro'yxatidan iborat. Umumiy hajmi 125 betni tashkil qiladi. Dissertatsiya matni ilmiy uslubga to'liq mos, izchil va mantiqiy ravishda yozilgan. Har bir bo'lim dissertantning mustaqil izlanishlari va xulosalarini aks ettiradi. Dissertatsiyaning bolalar adabiyotini o'qitishda multimedia vositalaridan foydalanishning ilmiy metodik asoslari deb nomlangan birinchi bobda tadqiqotchi adabiy ta'limda raqamli texnologiyalardan foydalanish masalasiga kognitiv psixologik jarayon hamda adabiy estetik hodisa sifatida jiddiy yondashgan. Ushbu bob mantiqan bir-birini to'ldiruvchi 3 fasldan iborat bo'lib, ularning har birida nazariy qarashlar va amaliy tahlillar uzviyligi to'laqonli ta'minlangan. Adabiy ta'limda multimedia vositalaridan foydalanish pedagogik muammo sifatida deb nomlangan dastlabki faslda tadqiqotchi bolalar adabiyotining asl mohiyatiga to'xtalib, uni muayyan tuzum yoki fan g'oyalarini singdirishdagi tarbiya yoxud fan nasihat vositasi darajasiga tushirib qo'ymaslik zarurligini, bolalar adabiyoti eng avvalo so'z san'ati va badiiy mukammallik hosilasi bo'lishi shartligini Rajabov, Jumaboyev, Qahramonov kabi olimlarning nazariy qarashlariga tayangan holda asoslab bergan. Faslda shuningdek aksariyat pedagoglar bitta elementdan relikt faqat rasm yoki audiodan iborat bo'lgan ko'rgazmali vositani ham multimedia materiali deb tushunishi, aslida esa multimedia verbal va vizual materiallarning yaxlit majmuasi ekanligini olim Robert Meyer tadqiqotlariga suyanib qat'iy ilmiy qoida sifatida belgilab oladi.
Ikkinchi fasl bolalar adabiyotini o'qitishdagi murakkabliklar va ularning sabablari tavsifi deb atalib, unda dissertant umumta'lim maktablarining 5-6 sinf adabiyot darsliklarida berilgan asarlarni o'zlashtirishdagi to'siqlarni aniqlash maqsadida jami 200 nafardan ortiq o'quvchi va 50 nafardan ortiq tajribali o'qituvchilar o'rtasida keng qamrovli so'rovnomalar o'tkazgan. Diagnostik tahlillar shuni ko'rsatganki, o'quvchilarning 61% darsliklarni o'zlashtirishdagi asarlarni qiynalmasliklarini, ishtirokchilarning qariyb 40% esa aynan mumtoz va jahon adabiyoti namunalarini tushunishda jiddiy qiyinchiliklarga duch kelayotganini aytishgan. Bunga eng asosiy sabab sifatida badiiy matnlardagi bolalar uchun notanish bo'lgan arxaik so'zlarning ko'pligi, shuningdek, uzoq o'tmish ruhiyatini his qilish ko'nikmasining bolalarda hali to'la shakllanmagani ko'rsatilgan. Dissertant ushbu holatga yechim sifatida dars jarayoniga harakatlanuvchi animatsiyalar, video ilovalar va audio materiallarni faol jalb etishni, ya'ni so'zlardagi mavhumlikni vizuallashtirishni eng optimal didaktik yechim sifatida tavsiya etadi. Bolalar adabiyotini o'qitishning pedagogik psixologik xususiyatlari faslida Robert Gardnerning mashhur ko'p sonli intellekt nazariyasi o'zbek bolalar adabiyoti ta'limi bilan muvaffaqiyatli integratsiya qilingan. Jumladan, audio materiallar o'quvchidagi musiqiy intellektni, animatsiyalar va tasvirlar vizual intellektni, muammoli vaziyatlar esa matematik mantiqiy intellektni o'stirishga xizmat qilishi ilmiy tasdig'ini topgan. Dissertatsiyaning ikkinchi bobi bolalar adabiyoti ta'limida multimedia vositalaridan foydalanishdagi yondashuvlar deb nomlanib, bobda mumtoz adabiyot namunalarini o'quvchilarning yosh xususiyatlariga moslashtirishning innovatsion usullari darsliklarga kiritilgan badiiy asarlar misolida ochib berilgan. Adabiyot o'qitishda 5-6 sinf o'quvchilarining o'ziga xos psixofiziologik holatini hisobga olish zarurati ilmiy asoslab berilgan. Bobning mumtoz adabiyot namunalarini o'qitishda zamonaviy yondashuvlar nomli faslda Shekspir, Dickens asarlarini bolalar uchun moslashtirish tajribasini chuqur o'rganib, bu yondashuvni o'zbek milliy bolalar adabiyotiga ham integratsiya qilish g'oyasini ilgari suradi. Xususan, Alisher Navoiyning Sher bilan Durroch hikoyati, Xotami Toy, Qanoatli va Ta'magir hikoyatlarining 5-sinf darsligidagi nasriy bayonlari tahlil qilinib, ularni ertak tiliga ko'chirish va adaptatsiya qilish mexanizmlari taklif etiladi. Shuningdek, dars jarayonida o'yin elementlaridan foydalanish sog'lom raqobat muhitini tashkil etishda asosiy pedagogik vosita ekanligi metodik jihatdan dalillangan. 5-6 sinf adabiyot darslari uchun multimedia vositalarini ishlab chiqishni loyihalash faslida raqamli didaktik materiallar yaratishning bosqichma-bosqich jarayoni bayon qilingan. Xususan, folklor namunalarini o'rganishda reytingli interaktiv testlar ishlab chiqilgan bo'lsa, Ezopning Sichqonlar kengashi, Echki va podachi, Bo'ri bilan laylak kabi masalalari asosida Kling AI, Render Forest va CapCut dasturi orqali qisqa 3D multfilmlar ssenariysi tuzilib, amaliyotga tatbiq etilgan. Qolaversa, Xudoyberdi To'xtaboyevning Sehrli qalpoqcha asaridagi o'zlashma iboralar, Bredberining Bir kunlik yoz, Oskar Uayldning Baxtli shahzoda asarlaridagi bolalar tushunishi qiyin so'zlar uchun audio va vizual xotiraga asoslangan maxsus raqamli lug'at o'yinlari, flip kartalar loyihalashtirilgan. Dissertant ushbu vositalar darsliklarga QR kodlar orqali joylashtirilsa, o'quvchilarda ijodiy tafakkur hamda vizual interpretatsiya ko'nikmalari yuksak darajada shakllanishini ta'kidlagan. Dissertatsiyaning 3-bobi multimedia vositalaridan foydalanish bo'yicha o'tkazilgan tajriba sinov ishlari samaradorligi deb nomlanib, tadqiqotning dastlabki 2 bobida ilgari surilgan nazariy va metodologik g'oyalarning amaliyotga tatbiqi matematik statistik tahlil orqali ilmiy isbotlangan. Tajriba sinov ishlari Andijon, Jizzax, Qashqadaryo viloyatlaridagi umumta'lim maktablarda o'tkazilib, ularda jami 375 nafar 5-6 sinf o'quvchilari ishtirok etgan. O'quvchilarning bilimlari moslikni topish, bo'shliqni to'ldirish, to'g'ri javobni tanlash kabi topshiriqlar asosida tekshirilgan.
Tadqiqot ishi yetarli darajada ilmiy asoslangan va amaliy jihatdan boyitilgan bo'lsa-da, uni kelgusi ishlarda adabiyot o'qitish metodikasi doirasida yanada mukammallashtirish uchun quyidagi innovatsion yondashuvlarni amaliyotga tatbiq etish tavsiya qilinadi. Birinchidan, dissertatsiyada multimedia vositalari asosan dars jarayonida o'qituvchi boshqaruvida qo'llanishiga urg'u berilgan. O'quvchilarning o'zlari tomonidan sodda raqamli texnologiyalar yordamida badiiy asarlarning raqamli, ovozli shakllarini yaratishga oid topshiriqlar berish, o'zlashtirish samaradorligini bir necha bor oshiradi. Ikkinchidan, kelgusida xalq og'zaki ijodi namunalarini o'qitishda multimedia vositalaridan nafaqat ko'rgazma sifatida, balki dialektal va arxaik so'zlarning ma'nosini saqlab qolish hamda tushuntirish vositasi sifatida foydalanish bo'yicha aniq metodik tavsiyalar ishlab chiqish ishning didaktik ahamiyatini yanada oshiradi. Uchinchidan, tadqiqotda Kim Gardner nazariyasiga tayanilgan bo'lsa-da, kelgusida vizual, audial va kinestik o'quvchilar uchun multimedia vositalari yordamida variativ topshiriqlar yaratish metodikasini ishlab chiqish maqsadga muvofiq. Differensial topshiriqlar berish ta'limning pedagogik, psixologik ta'sirchanligini yanada oshiradi. To'rtinchidan, tadqiqot doirasida Wordwall va boshqa raqamli platformalar orqali ishlab chiqilgan, darslikka kiritish uchun tavsiya etilayotgan Azim Suyun qayerda tug'ilgan, Omon Majon qaysi universitetni tamomlagan, shoirning dastlabki she'ri qachon bosilib chiqqan kabi adiblar hayoti yoki asar detallariga oid faktologik savollar to'plami asosan yillar va sanalarga bag'ishlangan. Quruq fakt va raqamlarni yod oldirishga emas, balki o'quvchini fikrlashga majbur qiladigan topshiriqlar tizimi ularning ruhiyatini tarbiyalash va badiiy estetik tafakkurini yuksaltirishga xizmat qilgan bo'lardi. Yuqorida ko'rsatilgan kamchiliklar asosan tavsiya xarakteriga ega bo'lib, dissertatsiya isining umumiy ilmiy qiymati, ahamiyatini kamaytirmaydi. Dissertatsiya muallifi o'z ishida juda ko'plab muhim masalalarni qamrab olgan, ular yuzasidan to'g'ri ilmiy yechimlar taklif qilgan va bu avtoreferatda ham o'z ifodasini topgan. Dissertatsiya materiallari bo'yicha yetarlicha ilmiy maqolalar chop etilgani tadqiqot natijalarining e'lon qilinganini ham tasdiqlaydi. Abdullayeva Mohidin Dilshodbek qizining bolalar adabiyotini o'qitishda multimedia vositalaridan foydalanishni takomillashtirish mavzusidagi mazkur dissertatsiya ishi O'zbekiston Respublikasi Oliy attestatsiya komissiyasi nizomi talablariga to'la javob beradigan tugallangan tadqiqot deb baholayman. Dissertant o'zining ilmiy pedagogik salohiyati bilan ushbu ixtisoslik bo'yicha falsafa doktori ilmiy darajasini olishga loyiq. Mana rasmiy muhokama tugadi. Assalomu alaykum, hurmatli ilmiy kengash raisi, kengash a'zolari. Bugun mana Abdullayeva Mohidilxon Dilshodbek qizini bolalar adabiyotini o'qitishda multimedia vositalaridan foydalanishni takomillashtirish mavzusidagi dissertatsiyasini himoyasida o'tiribmiz. Demak, dissertantni o'zini nutqidan ko'ryapmizki, mavzuni ichiga, ruhiga kirgan va o'zi o'rganayotgan obyektning qanchalik muhim bo'lgan o'sha ham nazariy, ham pedagogik, ham metodik jihatlarini to'g'ri anglay olgan va shu jihatdan men ishni yutuqlarini e'tirof etgan holda va rasmiy tadqiqotchilarimizni fikrlariga qo'shilgan holda ba'zi bir taklif va mulohazalarimni aytib o'tmoqchi edim. Dissertantning o'zi ham berilgan savollarga bergan javobida va rasmiy tadqiqotchilarimiz ham alohida ta'kidlashdiki, o'sha ishda muhim yutuqlar borligini. Lekin shunga qaramasdan, masalan, dissertatsiyada berilgan ba'zi bir muhim masalalar avtoreferatda aks etmaganligini ko'rishimiz mumkin. Mumtoz asarlarni o'qitishda zamonaviy yondashuvlar nimasida, faslida
mana hozir taqrizchilarim alohida, ikkita taqrizchi ham alohida aytdi, mumtoz adabiyot namunalari bo'lgan hikoyatlarga ko'p murojaat qilingan va dissertatsiyada bunga alohida e'tibor qaratilgan. Lekin nimagadir u avtoreferatda aks etmay qolgan. Mavzuda masalan o'sha fasl nomini o'qigan paytimizda mana avtoreferatni 15-betida mumtoz adabiyot namunalarini o'qitishda zamonaviy yondashuvlar deyilganda, keyin o'sha xalq og'zaki ijodidagi dostonlarga murojaat qilingan. Masalan, Alpomish, Kuntug'mish, Guruhli dostonlarini o'qitishdagi jihatlarga e'tibor qaratgan. Lekin shundan keyin albatta o'sha dissertatsiyada mavjud bo'lgan mumtoz adabiyot bilan bog'liq bo'lgan jihatlarni ham bu kiritganda faslning mohiyati to'laroq ochilgan bo'lar edi. Va keyin o'sha mumtoz adabiyotdagi o'sha hikoyatlarni o'qitishdagi multimedia vositalari qaysi jihatdan bir ikkitasini ko'rsatib, ana undan keyin o'sha bugungi kunda 5-6 sinf adabiyot darslarida mavjud bo'lgan o'sha Izopning masalalari bo'yicha qilgan multimedia ilovalarini yoki vositalarini berganda o'sha birinchi o'zbek adabiyoti va keyin jahon adabiyoti kontekstida tizimli ravishda tahlil amalga oshgan bo'lar edi. Umuman olganda dissertant biz shu bakalavr davridan boshlab o'qitganmiz. Bakalavr davrida ham, magistraturada ham, mana doktoranturada ham nihoyatda mas'uliyatli, ilmli, o'z ustida ishlaydigan, umuman pedagogik anaqa mahoratga ega bo'lgan men kadr sifatida bilaman Mohidil Abdullayevani va o'ylaymanki, keyingi o'sha tadqiqotlarida ham bu mavzuni davom ettiradi va o'zbek adabiyotini o'qitish metodikasiga oid bo'lgan yangi bir zamonaviy yondashuvlar, ayniqsa multimedia dasturlari va ilovalari bilan bog'liq bo'lgan nafaqat bolalar adabiyoti, balki o'zbek adabiyotini o'qitish metodikasi bo'yicha yangi bir tadqiqotlar qilishiga men ishonaman. Va muvaffaqiyat tilayman. Kengash a'zolarini ham dissertatsiyani qo'llab-quvvatlashlarini so'ragan bo'lardim. Rahmat. Marhamat. Bunday o'rtoqlar bildirasizlarmi? O'zimiz gapiramiz. Shuvaroqdan gapirmoqchimisiz? Siz adabiyot fanlari bo'yicha doktori, professor. Mana bugun biz Mohidil Abdullayevaning bolalar adabiyotini o'qitishda multimedia vositalaridan foydalanishni takomillashtirish mavzusidagi PhD dissertatsiyasi muhokamasini o'tkazdik va muhokama jarayonida dissertantning savollarga bergan javoblari o'zining ilmiy tadqiqot ichiga chuqur kirganligini ko'rdik va shu bilan birgalikda mana shu kengashda taqrizchilarimiz tomonidan juda ham keyingi ishlari uchun muhim bir strategiyalar belgilab berildi deb bemalol aytishimiz mumkin. Mana hozir ustoz Abduvalitovda ham, nazokatda ham juda ham kelajakda bu ishni agar davom ettirsa, qaysi yo'nalishdan ketish mumkinligi haqida juda ham muhim fikrlar aytildi. Ularning fikrlarini qo'llab-quvvatlayman. Va shu bilan birgalikda keyingi faoliyat uchun men ham bir taklifimni bermoqchi edim. Ko'pincha shu 3-bob tajriba sinov ishlari bilan bog'liq qism bizda salgina e'tibordan chetda qoladi. Tajriba sinov materiallari, aynan o'quvchiga, bolaga nima berildi, qanaqa material berildiki, bola o'shanga javob berganda siz yuqori, o'rta, quyi darajada baholadingiz. Mana shu jihatlarni farq qilish va mana bu yerda berilgan baholash mezonlarida aynan o'xshab qolgan joylari bor. O'xshash mezonlar ularni umumlashtirib berish ham mumkin edi. Umumiy olganda Mohidilxonni ushbu ishini qo'llab-quvvatlayman. Uni ilmiy faoliyatiga, keyingi ishlariga omad tilayman va hamda kengash a'zolarini ham ovoz berishlariga chaqirib qolaman. Rahmat. Yana kim? Marhamat. Kim munosabat bildirmoqchi? Bunday o'rtoqlar. Agar boshqa norasmiy Hamkasbi bor ekan ustoz. kim gapiradi deb boyagi. O'zi tanishtiradi.
ilmiy gaplar gapirasiz. Assalomu alaykum. Hurmatli ustozlar. Men bugun juda ham muqaddas minbarga chiqibman. Bitta bu hech qanaqa qizil gaplashilmas. Buncha yillarni bosh muharrir bo'lmay 22 yildan beri bu dargoh shunaqangi dargohki, o'sha bizlarni bilgan Emas bunaqa gap. Rahmatulloh. Rahmatulloh. To'g'rilar nima edi? Ham yigit otlar. yillardan beri shu talabaligidan bilaman. O'zim maqolalari bilan o'zga she'rlari, tarjimalari ko'zda tutilgan va juda ko'p tanlovlarda o'rinlar olgan ilmiy gap orasida uzr ming bora o'zidagi mas'uliyatni his qilishi, atrofdagilarga munosabati, tarbiyasi, bir tarbiyasiz hech narsaga erisha olmaydi. Buning vazifasi ham tarbiya. Mana shu borada mana bu ustozlarga, ota-onalarni ko'rganman, ota-onalarga rahmatini aytmoqchiman. Va musobaqaga kelajakda o'sha sizlarni sahifada munosib o'rin olishini juda xohlayman va bu narsa bilan ishonaman. Rahmat, bo'ladi. Yeter, rahmat. Hop, endi navbat keldi. Norasmiy opponentlarga munosabat bildiradi. Hop, endi navbat keldi. Davlat komissiyasining vakillari Saodat Mahamedova, professor Abdullaeva, professor Mavlonov. Rais Ashman.
Shunday odamning o'ylashiga vaqt bergan. O'rnay yasab qo'yadi. Peki sessiya bo'ladimi? Sessiya bo'ladimi? Matnni topsa bo'ladimi? Tekshirishni olyapti, shuni yetdik. Taklif etdi. İngliz dillerini Borçsuz Halk Komitesi'nin reisi Doğru Kanları Doktor Profesör Faneli. Rais, mitingga a'zolari, Xalq komissiyasi majlisining so'nggi bayonnomasini saylangan komissiya tarkibi professor Muhammadova, Julayeva, Mavlayeva. Anisa Abdullayeva, Muhammadov, pedagogika fanlari bilan shug'ullanuvchi doktor Feyziy, ilmiy darajasini oshib o'tgan dissertatsiyasi yuzasidan yashirin bergan ovozga sanatchi saylangan. Ilmiy kengash tarkibi 16 kishidan iborat etib tasdiqlangan. Ilmiy kengash tarkibiga qabul ovoz berish huquqini kiritilmagan. Majlisdagi ilmiy kengash a'zolaridan 16 nafar, shu jumladan ko'rib chiqilayotgan dissertatsiya ixtisosiy bo'yicha 16 nafar fan doktori ishtirok etdi. 16 dirjaylar qabulda ovoz berish natijalari Abdullayeva Muhammadovga pedagogik fanlar bo'yicha falsafa doktori Feyziy darajasi berish bo'yicha quyidagicha ovoz berildi. Tarafdorlar 16 nafar, ya'ni 100%, qarshilar yo'q. Yaroqsiz deb topilgan natijalar yo'q. Hisob komissiyasining bayonnomasini tasdiqlab berishi. Endi kengash xulosasini tasdiqlab olishimiz kerak. Qanday bor? Asos sifatida qabul qilamiz. Kengash natijalarini ham tasdiqlab olishimiz kerak. Tanishib chiqqanmiz Telegram guruhida. Mana ham asos sifatida qabul qilsa bo'ladi. So'z ilmiy kashfga kengash xulosasini berish. Qarorni o'qiymiz. Alisher Navoiy nomidagi Toshkent davlat o'zbek tili va adabiyoti universiteti huzuridagi ilmiy darajalar beruvchi Doctor of Science No'lish tahsil 2025-2026 raqamli ilmiy kengash asosidagi bir martalik ilmiy kengash qarori. Alisher Navoiy nomidagi Toshkent davlat o'zbek tili va adabiyoti universiteti tadqiqotchisi Abdullayeva Muhammadxon Dilshodbek qizining 13/00/02 ta'lim va tarbiya nazariyasi va metodikasi o'zbek adabiyoti bo'yicha bolalar adabiyotini o'qitishda multimedia vositalaridan foydalanishni takomillashtirish mavzusidagi pedagogika fanlari bo'yicha falsafa doktori PhD ilmiy darajasini olish uchun taqdim etilgan dissertatsiyasiga hisob komissiyasi xulosasiga ko'ra dissertant Abdullayeva Muhammadxon Dilshodbek qiziga pedagogika fanlari bo'yicha falsafa doktori PhD ilmiy darajasi berildi. Rahmat. Якщо це десятки. Yoshlarga berilgan imkoniyatlar va yuksak universitetimizdagi professor bir martalik ilmiy kengashning raisi professor Salman Shuboyevga, ilmiy kotiba bo'lmas ustozimiz professor Qo'rg'osh Pardayevga, ilmiy seminerimiz raisi professor ustozimiz Saodat Muhammedovaga minnatdorchilik bildiramiz. Qolaversa, nafaqat ilmiy maslahatchi, balki hammaga qo'llab-quvvat turuvchilarga borib Gulnoza Jo'rayevaga Masina opponentlarimiz Erkashad Valipov, Abdulaziz Yusufjonovaga shu qatorda maslahatlar bergan professor ustozlar qilamiz. Yig'lamasdan dadilga. Eng sarasini taqdim qilgan ota-onamga, oila a'zolarim, opa-ukamga rahmat aytaman. To'daringga hamqadam bo'lgan do'stlarim, iqrorlik fanlari bo'yicha falsafa doktorlari, Orifjon Mudarshon hamda Mohjibjon Muhammadiyevaga hamda butun safdosh do'stlarimizga rahmat aytaman. So'nggi yakunida bu yo'lni nimalar himmatli bosib o'tgan. Turmushim qoldim, qo'ymayapsin. Rahmat aytaman. E'tiboringiz uchun rahmat.
Hurmatli qatnashchilar, ana bugun metodika ilmi bo'yicha yangi bir ilmiy darajali shaxsning himoyasini ko'rdik. Haqiqatan ham tayyorgarlik darajasi mana shu darajani olishga mos. Fikrlari tinib, haqiqiy metodist bo'lish va kelajakda shu metodika ilmini rivojlantirishga imkoniyatlari katta bo'lgan bir ilmiy xodimni bugun ilmiy daraja olishiga hammamiz sababchi bo'ldik. Men o'zimizni tabriklayman mana shu ilmiy darajaga erishishi bilan. Mana shu ilmiy darajaga kengashida qatnashgan barcha kengash a'zolariga minnatdorchilik bildiraman. Mana ilmiy rahbarini ham tabriklayman. Ana ko'ryapsizlarki, bir farzandidek asrab avaylab kengashga himoyaga olib ketdi ekan. Biz yana bir marta sizga rahmatlar aytamiz. Bir ota, bir ona vazifasini bajargansiz siz ham. Va ota-onalariga ham tabriklaymanki, mana sizlar farzand tarbiyalab, mana shunday shamoatni ko'rish sharafiga muyassar bo'lyapsizlar. Ularni ham tabriklayman. Barchalarga rahmat. Do'ndarlarga rahmat. Rahmat hammaga. Rahmat, tabriklaymiz. Marg'uba. Vaqtlaringizga